Boboyov Abdunazar. Qaysi mustaqillik? Mustaqillik. Necha pul 50 million so'rayapmiz? Shu 30 million. 30 million mahalla loyihasidan. Hujjatlaringizni berdingizmi? Hujjatlarni topshirdim. To'g'ri to'g'rilangan. Ha. Nima bo'ldi? Nima holatda? Telefoningizni 91 To'g'ri. 342 342 23 70. 23 70. 70. Hujjatlaringiz kaftlar hammasi Hammasini berdi. Berdim, topshirdim. Tashladinglarmi? Qani hujjatlar? Hoji oldik, Andijonga tashladi. Bugun taqdim berdi boshliq. Ma'lumotnomasini ham bugun qilib berdi. O'zi band qilish. Bugun? Ha. Hozir tashlaydi. Hozir shoshmayapti-da. Sizga 50 milliongacha deb tashlaymiz. Ha, 50 milliongacha. Hozir 50 millionga Andijonga tozash kelsak, 30 millionga chiqarib beriladi. Muammo yo'q. Chunki uzoq bilan 3 kundan, 3 kun, 4 kundan ruxsat kelsin, agar kamchilik bo'lsa, ruxsat kelsin. Javob beradi aka, telefon nomeringiz. Mana yozib oldim, meni nomimni yozib olgan aka, masalan, bo'lsa aytasiz, 90 575 93lik 93lik 575 575 82 23. 82 23. Bo'pti aka, salomat bo'lasiz, nomerlarni kelib Mayli. olib keling. Omonat bo'yicha ekanmi? Qo'ydingiz a pulingizni? Tushuntirib berdimmi shartlarni? O'qib tushuntirdi. Tushungan bo'lsangiz, bu 13 oy muddatga 21 foizdan qo'yilyapti. Bir oy o'tgandan keyin buni imkoniyatlari 500 000 qoldirib qaytarib yechib olishingiz mumkin. И ustiga qo'shib ketish imkoniyati bor. Xohlasangiz, ertaga ham qo'shib ketishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Yana imkoniyati, masalan, 5 oy, 6 oydan keyin to'liq 100% olaman desangiz, sizga bu mana shartnoma shartlarni bajarmaganingiz uchun kuymaydida, sizga 17 foizdan foiz hisobida mana to'lab berish mumkin. Buni ko'paytirib ketaverasiz. Tushundingizmi omonat bo'yicha? Tanishlaringiz bo'lsa ham olib kelavering. O'roz Bobur, O'roz Bobur, Ziyodulla o'g'li. Bitta to'liq yekdan tushadi. Nima? Telefon nomeringiz? 633 633 22 31 22 31. Sizlar o'tirib olinglar, o'tirib. To'g'ri. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Shunga Gap qo'yinglar. Nima qizim? Bu ham kredit masalasi bo'yicha. Ism familiya. To'xtab turing, to'xtab. Turing, hozir kamera. To'xtab. Kim? Nima yo'nalishda? O'zi ham. Jiyan. Kim jiyan? Razzoq Anvar Bezak. O'zi qayerda? Kelyapti hozir. Razzoq. Hujjatlari bo'lgan boshliq. Bugun kelib chiqib ketdilar. Nechi pul? 40 million. Telefon nomerlaringizni. 93 404 77. Bo'pti, o'zi kelsin, bugun chiqarib beramiz, o'zi kelsin. Hozir vaqtda. Assalomu alaykum. Ertaga Stoplarni qilganmi? Kim aytaman? Rahmat. Muhammad Yunus. Kim? Muhammad Yunus. Muhammadiyeva Nodira. Kuchli korxona. Oilaviy korxona. Oilaviy korxona. Oilaviy korxona. Rahbar kim? Aziz. Rahbar. Muhammad Yunus. Rahbari o'zi. O'zi. Siz oilangiz bo'ladi, to'g'rimi? Oilam bo'ladi. Siz kim deydi sizni? Murat Musulmon. Necha pul kredit so'rayapsiz? 100 ming. Shotlaringizni olib keldingizmi bizdan? Olib keldim. Xalq bankidan olib keldingiz, ha? 100 million so'm kredit so'rayapsiz, to'g'rimi? Aylanmaga so'rayapsiz, to'g'rimi? Aylanmaga. Hujjatlar berdingizmi? Beraman. Qachon? Bugunmi? Kamini to'ldirdimmi? Kamchiligi bor. Telefon nomeringiz nechi? 93 140 140 70 98. 70 98. Значит, Oilaviy korxona. 100 million. Ozod Aziz Shoh. Ozod Aziz Aziz Shova. Oilaviy korxona. Hujjatsiz bergan bo'lsangiz hozir buni yondirib tashlaymiz. Shu bir haftada ko'p chiqamiz. Tushundingizmi? Avval 3 kunda bo'lar, hozir bugun sizga Android tashlaymiz, ertaga ответini aytamiz. Kamchiliklar to'liq bo'ldimi, Gulboy? Balansda kamchilik bor, hozir olib keldim, keyin ko'raveramiz. Keyin bo'lsa surishib ko'ring, kimga ответini bildirib ayting. Bo'ladi, hammasini berdim. Tushundingizmi? Kelishdikmi? Hayır, salomat bo'lasiz. Nechta deputat bo'ldi? Tushundingmi?